yetakchilar qatorida yevropa janubiy observatoriyasini sanagan bo'lardim yevropa janubiy observatoriyasi bu chilidagi bir nechta observatoriyaga ega bo'lgan yevropadagi shu o'n beshdan ortiq mamlakatlarning hamkorligi hisoblanadi va ular o'zlarini koyuş mana shu mablag'larini va kuchlarini birlashtirib katta katta teleskoplar qo'yishga qo'yish orqali shu astronomik tadqiqotlar olib borishadi mana aytib o'tishim lozim ikki minginchi yillarni boshida to'rtta sakkiz metrli teleskop mana chilida paranal observatoriyasida qo'yildi e, bu mana shu yevropa janubiy observatoriyasini qurilmalari bizni maydonak observatoriyamizda ham ana shu to'qson oltinchi yildan beri ishlatilib kelinadi shu jihatdan meni soham bo'yicha bu hamkorlik juda yam yaxshi yo'lga qo'yilgan e, buni bitta tomoni bor agar o'sha observatoriyada yasalgan e, asbob uskuna bizda ishlatilsa unda olingan natijani hamma tan oladi butun jahon tan oladi agar o'zimiz nimanidir ishlab chiqsak unda baribir ham o'sha yetakchi bdan qurilma olib kelib ikkalovini yonma yon qo'yib kalibrovka qilishimiz kerak undan keyingina bizni qurilmamizni tan olishadi shu nuqtai nazardan o'ylaymanki kuzatuv astronomiyasida bu tashkilot bilan hamkorligimiz juda judayam muhim endi bundan tashqari yana aytib o'tishimiz mumkin yevropani mana fransiya uh, fransiyadagi mana shu uh, parij universiteti bilan bizni hamkorligimiz judayam yetakchi bo'lgan hozirda juda yam shov shuvga ega bo'lgan soha gravitatsion to'lqinlarning qayd etilishi bo'yicha soha endi biz gravitatsion to'lqinlarni qayd etish qurilmamiz yo'q bular jahonda sanoqli mana lago virgo uh, deb nomlangan mana kagra deb nomlangan qurilmalar uh, sanoqli lekin biz gravitatsion to'lqinlar paydo bo'lgandan keyin uh, o'sha manba chiqarayotgan optik nurlanishlarni kuzatishimiz mumkin amana shu fransiya boshchilik qilayotgan grandma loyihasi mana shu u uch kompaniyasi mana shu uh, lago virgo u uch kompaniyasi deb nomlangan o'sha detektorni ishlash paytida to'qson foiz obyektlarni kuzatishga muvaffaq bo'ldi va ularni joyini aniqlashga harakat qilib ko'rdi shu nuqtai nazardan bu fransiyani ta ilmiy tashkilotlari bilan bo'layotgan hamkorligimiz ham juda yam muhim endi bundan tashqari yana bir nechta mana italiya bilan hamkorligimiz bor blazarlarni kuzatish anshu yadrosi faol bo'lgan galaktikalar kichik quyosh sistemasining kichik jismlari asteroidlar mana shu koinot chiqindilari bilan rossiya yaponiya ukraina bilan hamkorligimiz juda ham yaxshi endi koreya bilan bizda <coughs> yaqin qo'shni gala, galaktikalarni kuzatish bo'yicha endi nazariya astrofizika bila, bilan bo'yicha bo'ladigan bo'lsa italiyani mana trieste universiteti hindistondagi yani bir nechta ilmiy tashkilotlar da mana shu yevropani bir nechta tashkilotlari bilan judayam kuchli hamkorlik yo'lga qo'yilgan